ishlayotgandim, o'ris kelib turib aytayapti. Qilayotgan teshiklaring deydi, teshgan teshiklaring akkuratni chiqyapti ekan deydi. Va akkuratni chiqishi dedim, pulli deb bo'ladi dedim. Har bir teshikka dedim 1000 rubldan berasan desam, hisob-kitob qiluvdi. 20 ta teshik chiqdi hammomida. Ya'ni teshish kerak. Ular hammasini uy deydi, kvadratdan tashqari ya'ni 20 ming rubl berishim kerakmi senga deydi. Dedim, krasota требует деньги dedim. Ashdan tushuntirdim, o'ziga keldi. Keyin dedim, u bitta bu teshik emas dedim. 90 gradus mayeringni chiqarib berish kerak, 45 kesib desam, ha dedi. Buni dedim 2000 rubldan pagonometriga berasan dedim. Ne hisoblovdi? 16 ming rubl chiqdi. Ana pagonometri 16 mingga to'g'ri keldi. G'alati bo'pti. Deydi, hamma yo'q pul ekani deydi. Endi hamma yo'qda o'ziga yarasha qiyinchiligi bor dedim, o'ziga yarasha narx-navosi bor dedim. Senga dedim, men mana qo'llarimni kesib, gryazniy bo'lib, kir bo'lib, asabimni o'ynatib qilib beryapman dedim. Sen menga meni ketgan vaqtimga asabimga pul to'laysan desam bo'pti dedi.